Dadadam. Gulmira necha yosh? Hech kim bilmayapti oilamizda. Sizlar nima deb o'ylaysiz? 12 yosh. Siz? Men 13 yoshda bo'layman. Siz? Qanchalik? Yosh, faqat 5 yosh. Yosh. Man chiqaradi. Shikolat yerga. Necha yoshsan? Ayt. Hali tug'ilmagan. Chaqaloqmi? Voy, Aziyani qaranglar. Aziyani. Asiyani tug'ilgan kun. Kenejon. Mendan bir yosh kichkina. Mayli, Gulmira qizimiz katta qiz bo'lsin. Bunaqa so'roq yoshlarni ko'pini ko'rsin. Nechaga kirganda ham haligi yoshini hech kim bilmasin. Nechaga kirganini, umring uzoq bo'lsin. Endi o'sha bolalaringni baxtiga ham, dostonni baxtiga, bizni oilamizni baxtiga Alloh ishlaringni rivojini bersin. Yesanga. Voy, Asiyani. Voy, rahmat. Asiyani tug'ilgan kuni. O'zingni aytib Alxon. Happy birthday To you. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Uyalib aytdi. Alxon zo'r aytganiga tort beramiz. Gapir, men kesaylik. To'rt O'ziga gapirganmi hammaga? Biz ham ishtaylik. Bolajonlarim, umringiz uzoq bo'lsin, tanjoningiz sog' bo'lsin, hammanglarni. Bugun tug'ilgan kuni bo'lgan qizimni ham umri uzoq bo'lsin, tanjoni sog' bo'lsin. Katta qilgan ota-onalarga rahmat, adalarini joylari jannatda bo'lsin. Mana ulug' ayyom kunlarda o'tirimiz. Shundoq qizni tarbiyalab bizga o'stirib ketgan ekanlar. Xudo rahmat qilsin. Amin, amin. Kabi xushi Yig'lamang. Asiyani qarang. tug'ilgan kunlaring qutlug' bo'lsin. Boshini qaranglar, boshini. To'rt kesasiz, to'rtni ochish kerakmi? qani och buni Dostonbek. Tomog'ini ko'tarish kerakmi? Kerak. Yo'q, ko'tarsang. Lentasini olasiz. Kuyov bola lenta olasiz. Kesadi bu. Yutadi. Qo'lani yutadi. Kesadi, intani olganman. Gulmira belada ham ishta qilinadi. O'shani aytyapman, kuyov bola lentani olasiz. Endi buni bundoq Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Hozir bittasi. Oreos. Qani Oreo bo'liga. Yeb o'ldish kerak. Tashlab yubordim. Ana. Rahmat. Rahmat. Bo'diki. Bo'dikini. Nima degani bo'di? Alxon shunaqa deydi-ku. Alixon? Gulmira deyapmiz-da, budi degan. Budi. Umuman bir-biriga tushmagan-ku bodi. Asiyaga tushgan.